Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, sizlar bilan men Arka Yusupov, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videorolikimiz qurilish qilijak bo'lib bilgan, стройка qilijak bo'lib bilgan yurtdoshlarımizga foydali va manfaatli videoga e'tiborlaringizga havola qilishga harakat qilamiz. Hazorasp Atavda Ergashjon degan ag'amiz bor bizani. Shu ag'amiz xom g'isht ishlab chiqarib o'tdi ekan, xom короче o'zlarimiz tilda aytib bo'lsa, xom короче ishlab o'tibdi ekanlar. Shularning narxlari necha so'm bo'libdi 2026-yilgi narxlari. Shular haqida ma'lumotlarni olib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videorolikimizga befarq bo'lmang. Arzimat mehnatimizni qadrlab, layklarni bosib, aktiv bo'lib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, shuning sizlarga foydali bo'lgan videoroliklarni e'tiboringizga havola qilib berishga harakat qilamiz. Bu yoqda yana Ergashamizni o'zlari hozir xudo xohlasa batafsil bizlarga ma'lumotlarni beradilar. Ergash aka, chaqqanmisiz? Şükür Xudo. Sezon ham ochib oldingizmi xudo Xudo xohlasa? Xohlasa boshladik. Молодец. Esa avvalambor ishingizga omad. Rahmat ha. Havo shu yana olib o'tirgan ishingiz bir xayrli bo'lsin. Ro'za oyida bizlar ham yana yaxshi niyat bilan boshlab berdik. Xudo Hisob. Xohlasa hurmatli yurtdoshlar yana ish ishlab chiqarishimiz bir mini zavod kichkina. Hon. Shu ikki xom короче chiqaramiz. Abi xom короче endi bir chiqarishdan maqsad bir klient topish maqsaddan bir. Hon. Klient bo'lsa, ana bolalar ham ishlayveradi, hamma ham manfaatdor bo'ladi. Hisob. El yurt. Ha, bizlar ham misol uchun hukumatga ne to'laymiz, shular ham to'lovi qisqarmayin, hukumat ham foyda, bizlar ham foyda. Xudoga shukur, hamma bir manfaatdor bo'ladi dejakman. Yana shu kelaverasizlar, shu короче yana to'proqlarimizni ko'rsatamiz hozir. To'proqlar ne sholi atiz nima desam bo'ladi, qongan olingan. Sho'r yo'q ichida, Hon. hammasi ajoyib. Hisob. Yana короче ko'rib turibsizlar. Necha yildan shug'ullanasiz bu soha bilan ha? Bu bilan endi biza xudo xohlasa bir 25-30 yil bor ekan. Staj katta ekan unda. Havo, Молодец. bor. Endi Kunidan necha chiqib turibdi bolalar? Крупный заказ beradigan bo'lsalar. Endi kunina bizlarda bu aytilmaydi. Bizlar sirimiz bo'lib qoladi. Hon. Lekin desak bir kunda 5000 chiqaramiz desak 5000 chiqmay ertaga chiqmay qolishi mumkin. Hon. Bu bog'dagi mevadan gap bilan. Bog'da bir yil olma Hosil 300 beradi? 300 kilo hosil bersa, indigi yil 50 kilo ham hosil bermaydi u. Ha. Bu ham shu gap. Bu yerda ishchi bo'lsa chiqaraveramiz. Ishchi yo'q kunlar bor. Bolalar endi bir nima desam bo'ladi. Yana bugun Xudoga shukur ko'pchilik ishlab turibdilar. Ha, shuning na bizlarda. Hisob. Kamchiliklarimiz shu muammo ishchidan. Ishima deydigan bolalar bo'lsa, bemalol kelaversinlar. Ag'amiz telefon raqamlarini qo'yib o'tganmiz. Oh, Ishchilarni necha so'mdan berasiz? Kunda berasizmi, штука berasizmi? Ishchilar bilan kelishamiz uni. Ular bizlar bir narsada ham bilan ular norozi bo'lishi mumkin. O'zlari kelsa ishini deb aytamiz, kelishamiz. Ovqatini, narsani, yatar turog'ini ham ta'minlab beramiz. Hisob. Maydondan kelsa. Ag'amiz telefon raqamlarini ekranda qo'yib o'tganmiz, aloqaga chiqaverasizlar. Oy. Xo'p, narxi necha so'm bo'lib turibdi buni ag'a? Narxi hozir 550 so'mdan shu 600 so'mdan bor. Kelishilgan narxda beriladi. Bu tamom 550 600 deb o'tiribmiz. Lekin masofasini qaraymiz. Bizlardan mashin bilan olib boramiz buni, yuklaymiz, Hon. olib borib beramiz. Ana shu shofer necha so'm deb aytadi. Ha, shunga qarab, masofaga qarab. Uzoqroq bo'lsa, balkim Дружба bordi, balkim Sho'rko'l bordi. Ha, bu misol Sho'rko'ldan keldi, ura ular ko'tarmaydi ahvona. Yo'l uzoq. Hon. Доставка puli bilan unga Доставка puli minadi. Gaz hozir ko'rib tursalar o'zingiz muammosi bor. To'g'ri. Ha, shuning uchun shu gaplarni ham aytib o'tish kerak. Если что bir qurilish ataman deydigan odamlar bo'lsa, yana bir namiz bor, подарка miz 100 ming короче, 2000 короче qo'shib beramiz. Bonusi. Подарка si bor, bonusi. Ro'za Ramazon oyida. Havo, hozir Bu imkoniyatdan unumli foydalanasiz. 2000 короче bemalol qo'shib beramiz netib. Ha, shular ham bor. Hisob. Bu yerda hozir tayyor necha короче ngiz bor? Ha? Tayyor endi o'zi boshlaganimizda 2 kun, 3 kun bo'ldi. Necha kun qurar endi bu xudo xohlasa? Bu Xudo xohlasa 3-4 kun tayyor bo'ladi. 3-4 kun tayyor bo'ladi. Ha, ana yine tayyor bo'lib qurib hozir. Ha. Necha kun bo'ldi boshlaganingizda? Sezon ochganingizda? 5 kun bo'ldi. 5 kun bo'ldi, ha? Ha, 4-5 kun bo'ldi. Молодец. Arasında sovuq bo'lib qolgandan keyin to'xtab oldik-da. Ha. Sovuq bo'ldi. Bugun число ni aytib o'tadigan bo'lsak, 16 mart bugun. 16 20 martdan keyin xudo xohlasa tayyor bo'ladi-da. Havo, Где-то 10 ming, 20 ming dona. 20 ming, 30 ming bo'lar. Ha. Xullas biza bir joy tutsak, shuni davom boshlaymiz. Bu joy bitirmayuncha boshqa joy Bermaysiz. Yo'q, aloqadan yo'q. Ha. Ha, shu namiz bor lekin. Eson. Aytib o'tadi. Afzallik taraf. Kelaversalar keyin olib berib, unga bermayman, bunga joyini bitirmayman. Hammalik yarim bo'lib qoladi. Yarim bo'lib qoladi. Bo'lmaydi. Ha. Bu odam yashalikdan bo'lmaydi u. Eson. Shu bir joy bitirib, ana 50 ming ketaman, 40 ming ketaman. Bo'lsa ikkinchi joyi netamiz xudo xohlasa. Hisob. Qarasa ustalarni göstergan. Avayla ishlab chiqarishimiz kichkina mini zavod. Boyaqida stanok chiqardim men. Hava gördüm. Gördingizmi? Gördüm. Bundan kichkina emadi u. Yo'q, почти deng. Почти deng. Misal. Ina qirqib yotdilar, xudo xolasa. Taskan nechadan oladi bu g'altak? 14 kere. 14 tane aladi. 14 tane aladi. Necha odam bilan ishlaydi bular? Ustalar? Bile 4 olib ham ishlasa oladi, 3 olib ham ishlasa oladi. Har xil. Lekin 2 odam ishlab bilmaydi. 2 odam ishlab bilmaydi. Ha, 3 odam kerak-da. Eng kami 3. Kaç durum? Tirisha qo'ydi. Qo'y bora. Shunday deb ishlab chiqarib turibdilar. Kim aka uch kerak bo'lsa sana 550 so'mdan 600 so'mdan aytdilar narxini. Yana uzoq yaqindan qaraymiz dedilar. Yaqin bo'lsa 500 dan ham olib borib beramiz. 500 dan olib borib beramiz. Ha, yaqin bo'lsa, masofa. Atov ichi bo'ladi masalan. Atov ichi sentr bo'lsa ham bo'ladi, zarar yo'q. Sentr bo'lsa. Ekranda ham telefon raqamlarini qo'yib o'tganmiz. Bemalol telefon xudo xolasa kelib ko'rib sifatini ko'zlaringiz bilan. Hava to'paraqni ko'rsin kelib. Hava. Sho'r-sho'r emasligini. Hava. Yosh olgandan keyin bir sifati o'sib oladi. Yana misol uchun shu zabor ko'rsatib o'tinglar. Hava. Zabori yana qurganlarimiz 20 6-yil bu yil. 6-yil. Suv ham suv olmadi. Suv olmay ko'pmi spisanni. Tushunarli. Shu zabori qurganlarimiz 6 yil bo'ldi. Hava. Yana yomg'irda ko'p odam o'ylaydi, karvich, xom karvich yomg'irda erib ketadi deb. Ha. Yo'q, yomg'irda erimaydi u. Qayta naborot qatadi u. Qatadi, mana desak. Yana durishini turibdi. Ha. Yana bir loyning yaxshiligidan bo'ladi bu. Loy yaxshi bo'lsa, ikki kun turaveradi karvich. Somon sovuq ham kerakmaydi. Mana deysiz. Yana shuni yashatamiz deb shuni suv olmay qo'yibmiz. Ya odam yomg'irda erib ketadi. Yaqin yapashib qoladi. Ya u gaplar behuda gap. Shu yana xudo xolasa o'zimizni joy ham karvishdan solib qo'yibmiz. Mana. Ammo bir niyat bor edi, karvishdan joy solish soldik shuni. Mana deysiz. 100 ming dona karvish ketdi o'sha. Zabor saborlar bilan. Necha kvadrat bu joy? Bu joy 20 sotik. 20 sotik. 2000 metr bo'ladi shunda. Ishlatib, ish boshladik endi xudo xolasa. Bir boshlaganimizda 5-6 yil bola keldi. Bundan joy solsalar ham bo'ladi, bog'-baqsa qilsalar ham bo'ladi, molxona qilsalar ham bo'ladi. Ne qurilish qiladigan bo'lsa bo'ladi. Ana o'zimiz garaj solib qo'yibmiz o'yda, o'rta soldik. Garaj qilsalar ham bo'ladi. Garaj ham bo'laveradi. Bu mustahkam bo'ladi joy. Zabori misol uchun o'zimiz solib qo'yibmiz, o'zimiz usta. Balandligi 1.20, 1.5 karvich o'rdik. 80 santimetr yerine 1 karvich o'rdik. Ana shu solsam bo'ladi zabori. Yiqilmaydi. Ağamız telefon raqamlarını ekranda qo'yib o'tganmiz. Bemalol telefonlashib, yuqorida aytib o'tganimizdek, kelib ustida savdolashib alsangiz bo'ladi. Dastlabkisi yaqin uzoqini qarab narxi chiqadi ekan. Bugungi videorolikimiz qisqa va lo'nda bo'ldi. Videorolikimizni shu o'rnidan ko'rib, like bosganlaringiz uchun hammangizga kattakon rahmat. Keyingi videorolikda, keyingi efirlarda ko'rishguncha hammaning ishlariga muvaffaqiyat tilaymiz. Salomat bo'lasizlar.